To'yim kunini belgiladim. To'yim ana endi o'zingiz asrang, haymi? Men siz to'yimni ko'rishingizni xohlayman. To'yingni ko'ra olmaymanman dumanda bacham. Cho'ti yomon bo'layapman, erta ketaman, rozi bo'lasizlar. Nima unday deysiz? Yaxshi niyat eting, ebi. To'y ko'rmay ketish yo'q. Bobo, nima qilyapsiz tomda, jonim bobo? Mazza nima dedim? Tushing qapasani, ah, yetmang, yetmang bobo. To'y o'tsin endi bobo, tushing qanipasdan nima chiqdingiz? Bobo. Bobom o'zini bir gap qilib o'ldirmoqchimi deymanda, shu to'yga qarab, to'yni buzmoqchilar, haymi? Men bozorga ketaman, bobomga qarab o'tirib. Nima kerak desalar o'zing keltirib. Ebi, bobo, nima qilib o'tiribsiz? Tuk yo'q ekan a bunda. Of, to'k nimaga keraksa tegman ham, men sizga aytdim-ku, aytmang de unaqa ishlari. Ha, 23-chilar belgiladi to'y, ha, kelaveringlar oldinroq, qarashasizlar uydagilar. Bacham, man kanala o'zim o'ldirishga ketaman. Ha, borib keling, ha. Ha, tezroq. Kan Bova! Ebi, bova! Bova! Zokirjon, man shu yerdaman, bacham. Bova, nima odam qo'rqizasiz shunday, o'ldingiz kerak deb o'ylayman. Yuring uya. Ya, to'y to'xtatamizmi? Nima? Buvang yo'q. Aa, bova, men aytdimki, qarab o'tiringlar deb, qayerga ketdilar endi? Mana qani? Qani, qani bovam? Bova yo'q. Bova yo'q, 20 minut qoldi. Кавказская.